Bu bemorimizni ota-onalari bolani yuzida oq dog'lar paydo bo'lganligi sababli bizga murojaat qilishdi. Bolani yuzidagi oq dog'larning paydo bo'lishiga asosiy sabablardan biri bu bolani organizmida u bilan birga yashayotgan gijjalar bo'lishi mumkin. Ushbu parazitlar bolani terisiga hamda oshqozon ichak sistemasiga ta'sir qilishdan tashqari bolalarni asab, ruhiy faoliyatiga hamda xotirasiga ham o'z ta'sirini o'tkazadi. Shu sababdan yangi o'quv yili boshlanishidan oldin ota-onalarimizdan farzandlarda gijja bor yo'qligini aniqlashni va ularni davolashni tavsiya qilamiz.